Albatta men yoshligimda opamga va'da berib qo'ygandim. Opa, men yaxshi pul ishlab ketsam, sizga bitta mashina beraman, mashina podarka qilaman deb qo'ygandim. Oxiri mana shu Spark mani ko'nglimga rosa o'tirdi. Xullas bolalar, yomon hayajonlanyapman lekin. Nima deb va'da berdim opa? Mashina beraman. Tayyormisiz? Ya, assalomu aleykum azizlar, sizlar bilan men Akmal Uljayev. Azizlar, anchadan beri video rolik qo'yganim yo'q, lekin bugun assalomu, bugun juda ham muhim kun men uchun. Mana shu video rolik o'ylaymanki, juda ham qiziq bo'ladi, chunki ushbu rolikda do'stlarim, bitta men yoshligimda opamga va'da berib qo'ygandim. Opa, men yaxshi pul ishlab ketsam, sizga bitta mashina beraman, mashina podarka qilaman deb qo'ygandim. Hozir Parviz o'rtog'im bilan birgalikda mana operatorlik qilyapti. Assalomu aleykum. Tuzomisizlar? Do'stlar, ana shu Parviz o'rtog'im bilan birgalikda hozir mashina bozorga ketyapmiz, Samarqand mashina bozorga. Ko'nglimizga yaxshi bir yoqadigan mashina chiqib qolsa, agar Spark avtomat, o'sha yerdan savdolashib olib ketamiz. Agar ko'ngilga yoqmasa, agar qay Olixmi, Brontasdan topib ish qilib, bitta zakonli Spark avtomatni opamga podarka qilaman. Video rolikni boshidan oxirigacha tomosha qiling. O'ylaymanki, juda ham qiziq bo'ladi va sizlar ham uydagilaringizga ana shunaqa podarkalar qilish, ana shunaqa sovg'alar berish nasib qilsin. Ketdik. Xo'sh bola, mana bozorga ham chiqdik. Bir ko'rgan bo'lsak, bir 50 ta Sparkni ko'rdik. Oxiri mana shu Spark mana ko'nglimga rosa o'tirdi. Bitta opamizning Spark ekan. Olixdan topib oldim. Yili 2016. Sostoyaniyasi ideal holatda turibdi. Opam yomon xursand bo'ladilar endi. Mana o'zlaringiz ham bir qarang, diska balonlari qo'yilgan, tayyor, zakonni qilingan. Hozir buni biz olib, moykaga olib borib, moykamga olib borib, bitta zakonni qilib yuvib, ustiga bantikchalar qilib zakonni qilib video rolikda oxirida opamga topshiramiz. Qani opam qanaqa reaksiya qildi ekanlar. Mana aytilgandek avtomat korobka, yili 2016, yurgani 53,000 ekan. Xullas ketdik. Buni ustaxonaga abagrev sizenlari ham bor ekan, mana ko'rib turibsiz. Zakonni. Chotki. Endi esa ketdik ustaxonaga, bitta ustaga ko'rsataylik qani, buni qayerlari kraska qilgan, qayerlari qilinmagan. Xullas bitta krilochasida bor dedi, pitnochasi, boshqa joyi radnoyda. Hozir baribir mashina olishdan oldin welcome yapsizku, baribir ustaga ko'rsatib olishingiz kerak. Xo'sh bola, mana olgan mashinamizni mana shu moykamizni oldiga olib keldik. Misha akam bilan Andraniga aka ish qilib chiroyli qilib mana shuni tekshirib beryaptilar. Yo, bitta mana shu krilosda kraska bor dedilar. Qolgan joyida. Bolalar, agar kimda-kim mana shunaqa mashina sotib olmoqchi bo'lsa, Misha akaga aytingizlar, telefon nomerini yozib qoldiraman. Qoldirayman aka, tekshirib beraverasiz. Mana shunday qilib chiroyli qilib sizlarga tekshirib mashinada olib beradilar. Normal ne akıda maske utma genelde ki? Yok ki udar bulundu. Ne bu normal ne? Bola, mana mashinada egasi aytgandek, haqiqatdan hamma joyi original ekan, hamma joyi zavodskoy kraska ekan. Shu o'sha chap o'ng tarafdagi bitta krilodan ozgina nima kraska joyi bor ekan, atak hamma joyi zakonli ekan. Mana Misha akam o'zlar tekshirib berdi. Telefon nomerlarini yozib qoldiraman, agarda kimda-kim Samarqanddan bo'lsa, agar mashina olishda bemalol telefon qilib otilmaydi, mana shunday xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. Bolalar, agarda kimda-kimga ana shunaqa kachitni moyka kerak bo'lsa, agar bemalol moykamga kelib, agar samarqandlik bo'lsangiz, agar mashinangizni ana shunday chiroyli qilib yuvdirib ketishingiz mumkin.
akalarimiz chiroyli qiz, zakon qiz top-toza qilib yuvib berishadi. Adresni ostinda qoldiraman, telefon raqamlarini ham. Ashlaqa beskontakt nomerga qilib berishadi. Bola mana mashinada oppoq naq tozalab yuvdik. Ana endi esa hozir buni quritib, bantikchalarni toqib uyga olib borib opamga topshiramiz. To'g'risi shunaqangi hayajonlanyapman, chunki hali uydagilar bilmaydi bu mashina sotib olganimni. Qani olib boramiz, surpriz qilib sizlar bilan birgalikda topshiramiz. Opamni esa reaksiyasini birgalikda ko'ramiz. Qani nima deydilar? Xursand bo'ladilarmi yoki bekor olding deydilarmi? Xullas bu narsa menga ham qiziq. Davom etamiz. Bola mana moyka qilib bo'lgandan keyin hozir balonni qora qilib, mana shunaqa afarmlayincha yotibmiz, chiroyligini qilib ko'ryapsiz. Hozir bantikchalarni qo'yib, sharchalarni qo'yib, egasiga olib borib topshiramiz. Lentalarini yopishtirib, mana shunaqa sargina chiroyligini qilib, afarmlayni qilyapmiz. Daje kalitlarigacha bantikcha qilib qo'ydim. Ana. Ana. Hozir yaqinda katta bantik yopishtiramiz-da, egasiga olib borib topshiramiz mashinada. Da aka, balonlarni chotki qilib bergan aka o'zingiz. Glitserin bilan. Sotilayotgani ham bor buni. Sotilayotgani ham bor. Sotamiz ham. Hali bu muqishiyadi buni. Ha, bilmayman, qarab biror narsa qilish kerak-da. Xullas bolalar yomon hayajonlanyapman lekin. Vachat dedim. Bola, hozir mana hammasini tayyorladik, afarmlayniyasini qildik, moykasini ham qildik. Hozir uyga boramiz. Men kiraman uyga. Akam esa tashqarida hali ko'chamizga kirmasdan mashinada o'tirib turadilar. Opam bilan bir ikki suhbat qilib, keyin opamga asta mashinada surpriz qilib topshiramiz. Qani qanday bo'lar ekan? O'ylaymanki, hammasi ko'ngildagidek o'ta. Nasib bo'lsa. Panchiklar dadalar o'pdi-ku. Hozir doimni to'g'rilab qo'yaylik pastga. Qarochi akamasiga telefon qilaman. Tushiring deyman, tushirasiz. Keyin kaltni beramiz opamga. Kaltiga bayladingmi bunaqacha? Ha, ha, bayladim. Rahmat. Nimada? Hozir opam oldiga kiray. Ha, yo bismilloh rahmon rahim. Opa nima qilyapsiz? Ehe, opam qarang. Endi AFK buyurmaysizlar, mana shunaqa o'rsa qo'yotdi. Keng baqqa, keng oshxonaga 1 metr. Ayassam keng, qo'ying u narsalaringiz. Qo'ying. Qo'ying, keng. Keng skriptni narsa. Keng to bir pas o'tiraylik. Nos. Apa? Esingizdami, men bu yoshligimizda siz kartoshka sotardingiz bozorda? Men tashka surardim. O'shanda nima deb berdim? Yesop. Nima deb berdim, apa? Mashina beraman. Tayyormisiz? Ha? Tayyormisiz? Ke. Ke. Ke chiqay. Masa gayb qilmoqchi. Chiqay, chiqay, key tashqariga chiqay. Keng. Keng tashqariga chiqay deb papa. Aya, aya. Tushing. Davay, keng. Shas. Ma aytu. Ma sanga aytdim ko qimadi. Xursamasiz siz? Ima. Yoqtimiz ko'chib. Mana apa, это тебе. Мен
Olay, olay. Rahmat, deyip. Rahmat. Birimga ming bo'lsin, rahmat, tabriklayman. Yaxshi kunlarga mening apasam. Tayyor shomonni issiq qilapas. Yaxshi kunlarga. Uning zotlisi. Ona qizim, necha yil bizga kutdigan bu narsani o'zimiz qila olmay. Ana tog'ingizga olib berdi. Rolga o'tiring qanapa? Ha, sizsa? Ayiqlayapsiz. Aytdim, ayamni suvga otib sani stilash qilmadinglar. Ishqob ketdi-da? Davay, keng apa. Endi o'tirib mashinani taydab ko'ring. Xohlaganingizday. Ha, ya, xohlaganingizday. Ey, aya, assistent ya. Okay. Arava. Rahmat, shanon. Oma inova naqli to'xtagan. Edami. Padarik studiyus. Assalomu alaykum. Morak savat dilaringizdan. Ma'qulmi apa? Ma'qul. Biyemam mon kitab egardim da. Qay, o'tiring. Ha, yo bismillah. Endi men bitta opamga o'rgatay. Asta. Chiqarib beraymi yoki apa? Tashqariga. Haydab ko'rasizmi? Ko'chadan. Ha. Ha, naqa g'urbini aylanib kisakchi. Qilolmaysiz. Qayerda birinchi zavodingiz qing. Qarang apa. Bu avtomat. Bu ray degani zadni ne neutralka de yuradi. Bu 1-2 ga kerak emas, bu mexanika. Hozir maska o'rgataman. Birinchi bu nimani remendi qo'ying. Ana, remendi qo'yoldingiz. Ana endi zavod qing boshinda. Tormizni bosib turasiz. Birinchi bunday zavod qing. Yaxta. Qo'yib yuboring. Zavod bo'ldi mashin. Yo, yo. Endi tormizni bosib turasiz. Arqada hech kim yo'qmi? Endi qarang. Rega qo'yasiz. Rega qo'ying. Rega. Bosib, bosib knopkasini bosib. Ana shunday. Endi asta tormizdan oyog'ingizni oling. Tormizdan oling oyog'ingizni. Asta. Asta bakrinkalarga qarab. Yana. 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 Bu tomonga buraylik. Yo, hay tashqariga chiqamiz. Hayning, asta qo'yvoring, qo'yvoring, qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. Gaz orqalay qarab, ket tormoz qo'yvoring, asta qo'yvoring, asta qo'yvoring, xavotir olmang. Endi qo'yvoring, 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 hayding, hayding, hayding. Hayding. Asta, asta qo'yvoring, qo'yvoring, hali ketaversin, ketaversin. Buni chiqib ketamiz endi. Ha? Hayday, hayday. To'xtang, endi tormoz bosasiz. Endi D ga qo'yasiz. D ga bo'ldimi? D yondimi? Ha. Endi tormozni asta oling. Tayoqingizda. Endi oldinga yura. Bosing. Endi sal gaz bosing, sal gaz bosing. Gazni sal bosing. Vo'ta. Xullas, bola, o'ylaymanki, sizlarga video roligim ma'qul bo'ldi. Yoshligimdagi orzuimni Men amalga oshirdim, sizlarga ham mana shunaqa podarkalar qilish nasib etsin. Sizlar bilan men Akmal Bo'ljayev bo'ldi. Video rolik yoqqan bo'lsa, sizdan bitta like bo'lsin va albatta kanalga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Xayr.